Bir paytlar es edim. Keyin esa em bo'ldim. Bir paytlar es edim, keyin esa em bo'ldim. Erga tegdim u do'stlar. Qarabsizki, el bo'ldim. Bitta tug'ib bo'ldim XL. İkinchimdan keyin 2XL. Mindey tepadan pastga qarasam, butkul yo'qolibdi. Xipchadayin bel. Men ku mayli, chidab yuribman. Eski kiyimlarimga sig'ib turibman. Lekin uni o'nab pudgonam bo'lib ketibdi. 4XL L harfi. Men seni yomon ko'raman. Yaqinlashma. Ozg'inlarning atrofida kez. Ammo seni juda ham sog'inib ketdim. Tezroq bag'rimga qil. Jonim XS. Azizanım, seni görüp şeyde buldum, gözlerinde yaman.